g'azabirliroq bo'ladi. O'xshatdingiz zo'r. Ot orqaga, ot. Gaplashib oling. Oy, chichqon, san menga sipa deding-ku. Bu zal ekan-u. O'zi bu formada kelishini o'zi noto'g'ri. Ha. Hammaga o'zini ko'rsatyapti. Bu zalda o'zi to'g'ri, noto'g'ri. To'g'ri formasi bor. Ha, ha, ha. Kiyadigan formalari bor, o'shani kiyish kerakda. Bunaqa nima, nima bu? Nima qiluv bu? Nima? Kachokman deyapti aka. Hop, kachokmi endi baribir bunaqa. E, aka, siz ham tushuningda, bola motivatsiya olyapti hayotdan. Motivatsiyadan boshqa Shunisi narsadan bor, olsa bu. unda. E, bo'l. Sovug'da muzlab qolmagan. Ko'rsat. Nima ko'rsatadi? Hozir ko'rsatadi. Nimani? Qarash kerak, aka. Oy, Nima, nimani ko'rsatish kerak? Men senga aytdim, sovuq joyda yotma dedim, ha? Ko'pikni orqasidan orqasiga aylanadi. Yo'q, aka, noto'g'ri tushunmang. Nima bo'ladi? Yo'q, hech nima bo'lmaydi, aka, просто sal g'azabirliroq bo'ladi. O'xshatdingiz zo'r. Ot orqaga, ot. Ko'tara olmay. Chichqonmiz, ha? Shunaqa tarbiya beruvdim. To'g'ri qilib qilaringda, tushsalaring, to'g'ri tushlaring zalga. Yo, bo'ldi, aka, Qilmasdan to'g'risi, normal tushlan. aka, bu noto'g'ri ma'lumot bergan bu menga, aka. Hop, to'g'ri ber. Menga massajga ketyapmiz dedi. Zalga olib kelib qo'yganda. To'g'ri ish qilyapti, zalga olib kelib. Massajda nima bor? Formani kiylaringda, Ha. normal hech kimga xalaqit qilmaydigan qilib turnikka Yo'q, bo'ldi, aka, bo'l. Telefoningni ber. Bitta tashlaysiz-u. Bir sekundda videosini ham, ham qo'shig'ini chiqaradi. Kimda chizuvchan bosib turamki, round deb yozsangiz, bitta tashlasangiz, shuni кружочек qilib chiqarib beradi-da. Sizga atalgan buni anusi bor. Manga emas, bratga. Mana, aka, кружочек. Qilmanglar, bo'ldi. Bo'ldi, aka. Mana, buni nomi Sovetitsa bo'ldi.